Assalomu alaykum. Efirda Millar Posta ko'rsatuvi. Bizning bugungi navbatchiligimiz Yakkasaroy tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlari bilan tungi 8dan ertalabki 8gacha qadar 12 soat davomida bo'lib o'tadi. Eng qiziq va kutilmagan voqealarni faqatgina Millar Posta ko'rsatuvida tomosha qilishingiz mumkin. Xabaringiz bor, ko'rsatuvimiz 2ta manzildan tasvirga olinadi. Ayni paytda hamkasbim shifoxonada navbatchilikda bo'lib turibdilar. Hozir ular bilan bog'lanamiz. Assalomu alaykum. Bugun shanba, odatdagidek soat 20:00 da Milliy telekanalda Millar Posta ko'rsatuvi diqqat e'tiboringiz markazida. Biz bugun ham Respublika shoshilinch tez tibbiy yordam ilmiy markazidagi bir tunda bo'ladigan voqea va holatlarni birgalikda kuzatamiz. Demak, Millar Posta yana bir navbatchilikni boshladi. Mana 5 oydirki biz har haftaning bir tunida ayni shu manzilda tungi navbatchilikda faoliyat olib borayotgan tibbiyot xodimlarining ish jarayonlarini kuzatib bormoqdamiz. O'tgan vaqt oralig'ida qanchadan qancha bemorlarning hayoti saqlab qolinganligiga guvoh bo'ldik. Bugun ham tezkorlik va aniqlik bilan harakatlanayotgan soha xodimlarining galdagi navbatchiligini birgalikda kuzatishni boshlaymiz. Toshkent viloyatidagi tumanlarning birida istiqomat qiluvchi 25-30 yoshlar atrofidagi bir emas ikki nafar fuqaro hozirgina olib kelindi. Ma'lum bo'lishicha ularning har ikkisi ish joyida kuyish jarohati olganligi sababli ahvoli og'irlashib qolgan. Bemorlarning ma'lum qilishlaricha, ular ishda o'z vazifalarini bajarayotganda kutilmaganda ichida issiq suv bo'lgan truba yorilib ketgan. Natijada trubadan chiqayotgan issiq par va issiq suv har ikkala yigitning og'ir kuyishiga sabab bo'lgan. Yaxshiyamki, yaqin atrofdagi boshqa hamkasblari yigitlarni u yerdan tezlikda olib chiqib ketishga ulgurishgan. Yo'qsa oqibat bundan-da ayanchli tugashi mumkin edi. Hozir kelgan ikkala bemorimiz suyuqlik va par natijasida yuzi, bo'yni va tanasining ayrim qismlari kuyish jarohatini olgan. Kuyish jarohati 40% ni tashkil etadi, 5% chuqur kuyish jarohatini olgan. Hozirda har ikkala bemorning ahvoli stabil og'ir holatda. Bu bemorlarning eng yomon tarafi kelajakda o'sha kuyish jarohatini olganda tanasining ayrim qismlarida chandiq izlari qolib ketishi mumkin.